assalomu alaykum do'stlar. Davom etamiz. Boy odamlarning sifatlaridan yana birinchisi 24-chi muvaffaqiyatli boy odamlar murakkab, qiyin bo'lgan qarorlarni qabul qilishadi. Ular qo'rqishmaydi. Bilishadiki, qiyinchilikni javobgarlikni bo'yniga olishni bilishadi va qabul qilishadi. Lekin ko'pchilik odamlar mana shu qarorlarni qabul qilmaydi. Nima uchun? Chunki bizlar mana shu qarorlarni qabul qilganda, demak, bizlar boshqa variantlardan atkaz qilamiz, to'g'rimi? Boshqa variantlarni bizlar qo'llamaymiz. Bu komfort emas. Balki bu narsa o'xshamasa-chi. Mana shu qilgan qarorlarim amalga oshmasa-chi. Deb qo'rquvlar bor. Shuning uchun odamlar mana shu qaror qilishda cho'zishadi. O'ylab, ko'p o'ylaydi. Muvaffaqiyatli odamlar bir marta qabul qiladi. O'xshamasa ikkinchi marta, uchinchi, to'rtinchi va o'xshamasa ham ko'proq tajribaga ega bo'ladi. Shuning uchun albatta bizlar o'rganishimiz kerak qarorlar, qiyin bo'lsa ham qarorlarni qabul qilishga. Shuning uchun sizlarga topshiriq. Kelinglar, o'ylab ko'ringlar, yozinglar. Sizlarda qanaqa hozir mana har xil variantlar bor. Qaror qabul qiladigan joylar bor sizlarda. Lekin sizlar shu qarorni qabul qilmasdan uzoq muddatga tashlab qo'yaverdingiz. Ertaga bajararman, ertaga indinga qilarman. Masalan, siz hozir boshqa uyga ko'chib o'tmoqchisiz. Lekin anchada beri cho'zib yuribsiz. Qilmayapsiz, bajarmayapsiz. Yoki qanaqadir kursga yozilmoqchisiz. Yoki ota-onangizga bir narsa gapirmoqchimisiz? Yoki er-xotinlar oranglarda qanaqadir oranglarni ochiq qilish uchun bir narsa gapirish, tushuntirib, bir-biringizni tushuntirishni xohlayapsiz, lekin anchada beri cho'zib yuribsiz. Shuning uchun iltimos, menga yozinglar. Mana shu bormi sizlarda va qanchadan beri sizlar cho'zib boryapsizlar? Iloji bo'lsa mana shu cho'zmanglarda, mana shu qiyin bo'lsa ham bu qarorni qabul qilinglar. Chunki bu juda ham yaxshi mahorat. Mana shu qaror qabul qilish bu qiyin, lekin kuchli mahoratlardan biri muvaffaqiyatli odamlardan. 25-chi sifatlardan mana shu muvaffaqiyatli odamlar, boy odamlar har doim rejaga ega bo'lib, reja tuzishadi. Bir haftalik, bir kunlik, bir haftalik, bir oylik, yarim yillik, bir yillik rejalar. Hayot o'zida o'zi har xil manaqalar vazifalar bajarib olmaydi bular. Ular bilishadiki, oldindan rejalashtirishadi. Boshqa odamlar uchun hammasi aybdor. Hukumat aybdor, ota-onasi aybdor, xo'jayin aybdor. Kuchli odamlar har doim o'zining rejalariga ega. O'zining rejalariga egada va o'sha rejalari bo'yicha bizlar rejalashtirishadi va bajarishadi ular. Endi ko'p odamlar, masalan, o'zlari kutishadi. Qachonki mana xo'jayinim mana oyligimni oshirar ekan. Qachonki men ko'proq pul topishni boshlayman. Lekin xo'jayinni oldiga borib, men oyligimni oshirib bering. Nima qilishim kerak menga oyligini oshirishinglar uchun? Men ko'proq pul ishlashim uchun men nima qilishim kerak deyishga odamlar qo'rqishadi. Endi ko'plar aytadi, xo'jayin ahmoq, xo'jayin jinni, xo'jayin idiot. Lekin bunaqa xo'jayin bidam, nima qilasizlar ishlab? Agar yomonlayotgan bo'lsanglar, ketinglar bunaqa xo'jayindan. Shuning uchun bizlar albatta qanaqadir o'zimizni hayotimizni rejalashtirishimiz kerak. Plan tuzishni o'rganinglar. Bir kunlik bilan kechqurun, har kuni kechqurun ertaga qiladigan ishinglarni yozib chiqinglar va iloji boricha mana shularni nazorat qilinglarki, buni bajarishga bir haftalik reja tuzinglar. Iloji bo'lsa bir oylik rejalar tuzinglar. Undan keyin mana sizlar rejalashtirishni o'rganasizlar. Keyingisi 26-chi sifatlardan biri bu bular endi ko'p narsani bizlar qila olamiz, qilolmaymiz. Va ko'p odamlar, mana shu muvaffaqiyatli odamlar qila oladimi,
qilmaydimi? Olishadi, javobgarlikni bo'yniga olib va bajarishadi. Ko'p odamlar javobgarlikdan qo'rqishadi. Ular tayyor pul to'lashga, lekin javob bermasa bo'ldi. Nima uchun bizlar pul to'laymiz? Chunki bizlar javobgarlikni olishga qo'rqamiz. Shuning uchun bizlar qo'rqmasligimiz kerak. Javobgarlikni bo'ynimizga olishimiz kerak va harakat qilishimiz kerak. Agar sizlar qo'rqayotgan bo'lsanglar, masalan, qaror qabul qilishdan va o'xshamasligidan qo'rqmanglar. Nima uchun? Baribir ertaga orqamizda gapirishadi. Ana, o'xshamayapti-yu, mana qaror qabul qilgandi. Mana bu odam amalga oshiramadi dedi. Lekin bizlar qanaqa bo'lib, qanday o'sib borayotganimizni buni inobatga bular olmaydi ham. Bizlar qaror qabul qilganimizda har doim bizlar javobgarlikni bo'ynimizga olganimizda bizlar har doim rivojlanib boramiz va o'sib boramiz. Ko'p odamlar komfort deymiz. Qulaylik doirasida chiqib ketishdan qo'rqadi. Bizlarda 3 ta dushman bor. Bu qulaylik doiradan chiqish. Eng birinchisi mana dushmanlardan biri odamzotning dushmani qulaylik doirasidan chiqish. Выход из зоны комфорта deydi. Ikkinchi dushmanimiz bizlarda yengil yo'llarni qidirish. Oson yo'llarni qidirish. Lekin qiyinchilik bizlar qiyin yo'llarni qidirganimizda, qiyin yo'llar bo'yicha yurganimizda bizlar kuchli bo'lamiz. Shuning uchun sizlar o'zingizlarning xarakteringizni rivojlantirmoqchi bo'lsanglar, o'zingizlarga qiyinchiliklarni o'ylab topinglar. Qulaylik doirasiga bog'liq bo'lmanglar. Chiqinglar o'sha zonadan. Mana shu qulaylik doirasi chiqish bu oddiy holat bo'lib qolishi kerak. Shuning uchun o'zing mana shu qiyinchilik bo'ladigan bo'lsa, qo'rqmasdan mana shu qiyinchiliklarni qabul qilinglar. Qiyinchiliklarni bizlar bajarganimizda faqat o'shandagina bizlar rivojlanamiz. 27-chi sifatlardan bu muvaffaqiyatli odamlar, boy odamlar o'zlarining qadriyatlarini tushunadi. Ular tushunadiki, masalan, bizlar uchun men birinchi navbatda bizlar o'ringa qo'yamiz. Masalan, oilami, muhabbatmi, sevgimi, ota-onami, ki bizlarning davlatimizmi? Mana bizlar qanday oddiy qadriyatlarga ega bizlar. Mana oddiy odamlar bizlar katta bo'lganda biladiki, davlatga xizmat qilish kerak. Armiyaga borish kerak. Demak, bizlarda hozir gazetalar, jurnallar bizlar afsuski ko'ryapsizki, mana bizlar hozir qadriyatlardan biri hammasi boylikka intilyapti. Agar sen mana shu mashinada yurmasang, Lacetti'da bo'y yoki qanaqadir Malibu'da yurmasang, demak sen muvaffaqiyatli odam emassan degan anaqa tushunchaga bizlar ko'p mana shu gazeta, televideniya, videolar shu narsaga olib kelyapti. Bizlar masalan muvaffaqiyatli odamlar, qadriyatli odamlar bu narsaga e'tibor berishmaydi. Bu ikkinchi o'rinda bu narsalar. Eng birinchi o'rinda o'zlarining qadriyatlari. Qo'shlar, moderka men haqimda, meni mashinam bormi? Meni pulim bor, masalan. Men bunaqa mashina olgim ham kelmaydi. Menga chunki bu narsa mashina men uchun bunaqa qadriyatlardan kirmaydi. Yoki yangi telefonmi? Har yili masalan men ilgari mashinani har yili almashtirardim. Har yili yangi mashina olishga harakat qilardim. Nima uchun? Chunki odamlar ko'rsin, men o'syapman, men rivojlanyapman, men boy bo'ldim deb ko'rsatmoqchi bo'lardim. Men buni tushunmas edim shu narsalarni. Keyin to'g'ri qaror qabul qilib tushunganimdan keyin hozir men kerak emas bu narsa. Gapirishadim, gapirmaydim, e'tibor beringlar. Mana o'ziga ishongan odamlar, boy odamlar, muvaffaqiyatli odamlar har doim ular shart emas bunga har yili bitta mashina almashtir. Qulaylik bitta yaxshi mashina oladi, eski bo'lsa ham eski mashinada yuradi. Mana bizlar ustozimiz bizlarga aytardi. Agar men sizlar pul oqimini yo'lga qo'ymasdan mashina yangi mashina almashtirib har yili oladigan bo'lsanglar yoki yangi mashinada yurayotganinglar ko'rsam, masalan, o'qitmayman derdi. Shuning uchun bizlarning daromadimiz 2-3 oylik bizlar topgan daromadimiz 2-3 oylik daromadimizga teng mashina olishimiz kerak. Va agar haligacha yo'lga qo'ymagan bo'lsanglar pul oqiminglarni, yangi mashina olishga mumkin emas.
eski maşını alışınlar gerek. 2, 3, 4, 5 yıllık maşını, yürülgen maşını alıp yürüşünler gerek. Pul akımınlardan, kegen daramatlarda yeni maşını alsaylar boladı. Adamlar ne derken, eski maşını kaydab yürüptü, Jigulü'de yürüptü, Lasetti'de yürüptü, Tika'da yürüptü demezler, korkmazlar. Başka kadriyetler korkuşumuz gerek yemez. Bunlar başka kadriyetler buluşumuz gerek. Yani başlanışımız gerek, okuşumuz gerek, organışımız gerek, dolu hayat, dolu hayat. Bana şu çizbergen dairede her tamamlama güzel başlanışını başlaşımız gerek.